tashlanishimiz mumkin. Mana mashina. To'g'ri, sostanada. Taksi qilingan, uncha ko'p emas, o'zining strekiga, o'zining roller, internetga o'rnagan mashina. Mana mashina nechi? Mana zavod qurishdan chiqib. Prosto probik kataligi, zagrodka, bitana chetanaga kelib ketganmiz shaharga, shuning uchun probik ko'proq. Mashinasi sinasi mana yangi kozaga qo'yilgan jihozlar kozaga mana oldi savol berishi mumkin bemalol hammasiga chiqmadi qoldirgan tepadan nomerlar hammasiga javob bo'lmasdan savollaringizga bemalol savol beraveringizlar.